Ko'tar. Bismillah, ko'tar. Uxruj. Bo'lin, bo'lin tez. Bo'lin. Raqaming nechi? Raqaming nechi? Tez gapir, bo'lmasam kuyib ketasan. Raqamingni ayt, tez kuyib ketasan bekorga. Kuydirib yuboraveraymi? Kuydirib yuboraveraymi? Kuydirib yuboraveraymi? Ha? Kuydirib yuboraveraymi dedim. Qo'yib yuboraymi, qo'yib yubormaymi sani? Qo'yib yuboraymi, qo'yib yubormaymi sani? Ha? Qo'yib yuboraymi, qo'yib yubormaymi? Qo'yib yuboraymi? Yo'q, qo'yib yubormaymi? Qo'yib yubormayman sani. Shu ichida turib kuydirib yuboraman. Maylimi? Ha? Mayli. Bismillah, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ko'tar halqumga, bismillah. Bismillah, ko'tar halqumga. Ko'tar halqumga, bismillah. Bismillah. Tez, uxruj, tasha, bo'lin, uzil. Tasha. Salafang Salafanga tush. Salafanga tush. Bo'ldi. Bemorni o'ziga keltir qani. Bismillah. Keyin sen bilan hali shug'ullanaman. Yaxshimisiz, nima bo'ldi? Yaxshiman, rosa. Qayt qildim rosa. Boshim qisildi. Qaltirab so'qqa to'g'ri. Haliyam so'qqatish bor, qaltirash. Qizishlar, oyoq qo'llar qizish, bosh qizish, og'rishlar. So'qqa teppas. Muzlayapsizmi? Ha. Demak, muzlash bo'lsa, o'sha suv parisi bo'ladi, suv jini bo'ladi, suv jini bo'ladi. Agar qizish bo'lsa, azizlar, u anaqa olov jini bo'ladi. Agar muzlab titraydigan bo'lsa, soviydi odam. Sovuqligi. Oyog'im so'qqa to'g'ri. Oshqozonimda og'riq kuchayib ketdi nimagadir. Qaltirab deyapti. Yoshingiz nechida? 54da. Ha. 54da. Titrashlar bo'ladi. Ko'ngli aynishi qusdingizmi rosa? Ha. Tashladim, oshqozonim aylanib og'rib kuchayib ketdi. Og'rig'i qandaydir so'qqatish bilan birga. Oyog'imda domla, men oyog'imda ko'proq bo'lishi kerak. Chap oyog'imda, buni boltirimda. Og'riq zirqirab, shunaqa tosh osilib qo'yganga o'xshaydi oyog'imda.